Assalomu alaykum. Bugungi mavzumiz So'x mavzusi. Umuman Markaziy Osiyodagi anklavlar va eksklavlar mavzusi. Bu mavzuga sabab o'zingiz bilasiz, 4 kun avval O'zbekistonga tegishli va Qirg'iziston hududida joylashgan So'x tumanida bo'lib o'tgan mojaro sabab u yerda So'x aholisi va qo'shni Qirg'iziston aholisi o'rtasida suv ustidan kelib chiqqan mojaro ortidan ikki tomonda ham uylar yoqib yuborilgan va ko'plab odamlar jarohat olgan. So'xliklar bu muammolar ularda ko'pdan beri davom etib kelayotganini aytishadi. Ular Farg'ona viloyati hokimi Shuhrat G'aniyevni toshburon qilishgacha borishgan. Biz hozir bu muammolarning ehtimoliy yechimlari va xalqaro tajriba, xususan Yevropaning bu boradagi tajribasi haqida gaplashishdan oldin So'xdagi hayot haqida suhbatlashamiz. Suhbatdoshim Londondagi London iqtisodiyot instituti nufuzli LSC institutida magistraturada o'qiyotgan Xurshid Zafariy. Xurshid, xush kelibsiz. Assalomu alaykum, Baraka. Rahmat taklif uchun. Aynan mana shu eksklavlar borasida tadqiqot olib borgansiz, ilmiy ish olib borgansiz va shu ishingiz doirasida Markaziy Osiyo bo'ylab mana shu hududlarga siz safar ham qilgan ekansiz va So'xda ham bo'lgan ekansiz. Birinchi So'xdagi vaziyat haqida gaplashsak, sizda qanday taassurot qoldirdi So'x? Bu yerdagi odamlarning o'y-fikrlari qanday edi, kayfiyati qanday edi? Darhaqiqat, o'tgan yili Gollandiyadagi Yevropa xavfsizlik tadqiqotlari markazida bir tadqiqot o'tkazganim, tadqiqot o'tkazishimdan oldin O'rta Osiyodagi anklavlarga tashrif buyurganman, xususan So'x, Shohmardonga, ya'ni yana Tojikistonning Qirg'iziston hududidagi Vorox anklavi bor, u yerlarga ham borgandim. Tadqiqotim ham aynan shu anklavlar yuzasidan bo'lgan, ya'ni O'rta Osiyo anklavlari bilan Yevropa anklavlari o'rtasida qanaqa farqlar bor va Yevropadagi anklavlar o'zining muammolarini qanaqangi hal qilishgan. Buni bilishdan oldin avvalo bizdagi vaziyatni bilmoqchi bo'lganim sababli shu anklavlarga bor tashrif buyurganman. Endi So'xga borganimda hech qaysi respublikadan boshqa hududga o'xshamaydigan hudud. Tog'lar bilan o'ralgan har tomondan, to'rt tomondan. Aholisi ba'zi bir manbalarga ko'ra 70 ming deydi, ba'zi bir manbalarga qaraganda 80 ming deydi. O'zi plebissit o'tkazilmagan anchadan beri 70 ming aholining ichida ham shu kichkina hududda ham o'ziga yarasha shevalari bor. Ya'ni Qushyorning shevasi bilan Tul yoki G'aznonning shevasining o'rtasida farqlar bor. O'ziga yarasha tabiati bor. Tog'lanchi joylashganligi uchun yozda juda ham so'lim joylar bo'ladi. Turistik potensial yuqori hudud. Lekin infratuzilma yetarli bo'lmaganligi sababli u yerda naqa turizm rivojlanmagan, ya'ni turizm rivojlanmagan sabablardan biri nafaqat bu infratuzilma rivojlanmaganligi emas, balki shu borish, So'xga yetib borish muammo. Haqiqatan ham endi 2017-yilgacha u yerga borish juda ham qiyin bo'lgan. Vodil orqali hozir bitta yo'l ochiq, vodil orqali, lekin vodil orqali o'tganda ham chegarachilar bilan anaqa muloqot va umuman qog'ozbozlik ishlari juda ham yuqori edi. Hozirgi o'sha 2017-yildan keyin biroz yumshagan, bemalol borsa bo'ladi So'xgacha vodil orqali. Lekin yo'lda ba'zi muammolarga duch keladi inson. Hariga bir so'z bilan aytganda reket bor yo'lda. Shu vodildan So'xga qarab yo'l olganingizda 70 kilometrlik yo'l, ya'ni obritni v pogonyakda hali umuman anaqa militsiya aloqasi yo'q, militsiya bo'lib ishlab ketgan, lekin hozirgi kunda mashinada prosta o'tiradi, hali odamlar tushib pul berib ketadi. Bermasa orqasidan qo'li borib uradi, yoki bo'lmasa zo'rlaydi. Mashinasini sindirib tashlaydi. Ya'ni oddiy qaroqchi bular, qaroqchilar. Lekin oddiy qaroqchi endi ishlagan, hozir qaroqchi. Xuddi shunaqa. Va bu aholiga juda ham katta noqulaylik tug'diradi. Shu sababli haligi So'x Rishton yo'li so'xliklar uchun juda ham katta ahamiyatga ega. Chunki So'xdan Rishtongacha bo'lgan yo'l 18 kilometrlik yo'l. Va orada haligi O'zbekistonda kichkina anklavi ham bor, Cho'ng'ora degan. Ularga ham oson Rishtonga yetib olish. Lekin hozir u yo'l yopiq 2013-yildan beri. Bu yo'l yopilish sabablaridan biri sifatida bosh vazir aytib o'tdilar. Qirg'izistonning Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga kirganligi sabab qilib ko'rsatilgan. Lekin bu yo'l yopilishi Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqqa Qirg'iziston qo'shilishdan oldin yopilgan. Ochilganligi ham 2 kungina ishlab yana yopildi. Afsuski bu yo'l. Endi ha, bu yo'l so'xliklarni O'zbekistonga bog'laydigan eng yaqin yo'l va ularni asosiy og'rig'i ham shunda bo'lishi mumkin, chunki kichkina har tomondan Qirg'izistondan o'ralgan yerda va juda ham harbiylashtirilgan chegara ichida yashaydigan
suv aholisi uchun ochiq havoga yo'l bilan taqqoslasa bo'ladi. Lekin muammolar faqatgina yo'l bilan bog'liq emas. Ko'rganingizda o'sha 4 kun oldingi muammo suv ustidan kelib chiqdi. Shuningdek, yaylovlar orqasidan kelib chiqadi. Suv muammosi 2013-yildagi muammoga ham asosiy sabab shu bo'lgan. So'xta muammolari boshqa ekslavlarga qaraganda boshqacharoq, chunki boshqa ekslavlar kichkina juda ham o'zini o'zi iqtisodiy jihatdan ta'minlash imkoniyatiga ega emas. Masalan, Cho'ng'ara yoki o'zi Jangal degan anklavlar bor. Shohmardon ham nisbatan kichkina. Shuning uchun O'zbekiston Respublikasining asos hududidan kelgan ta'minotga juda ham muhtoj. So'xta aholisi katta, hududi katta. Shuning uchun qishloq xo'jaligi bilan shug'ullanish imkoniyati bor. O'zimiz boqish imkoniyati bor, lekin ba'birga ham aytgandek, aholisi ancha oshgan. Mustaqillik erishgan yillardan beri, lekin hududi o'sha chegaralanib qolganligi uchun ancha qiyinchiliklar tug'diradi bu. Masalan, mollarni boqadigan bo'lsa, o'sha yerlar oldin ijaraga olingan Qirg'izistondan, hozir bunaqangi amaliyot qo'nilmayapti. Shuning uchun ham bu yaylovlarga borish qiyinchilik tug'diradi. Ko'plab so'xliklarga Rossiyada ishlash imkoniyati paydo bo'lgan va hozirgi kunda deyarli har bir oilada bir nechtadan odam shu Rossiyada xizmat qilib, O'zbekistonga so'xga pul yuborib turadi. Shuning oqibatida ancha o'zlarining turmush darajasini tiklab olishgan. Yo'lni qirg'iz qishloqlaridan ham o'tasiz. O'shunda meni tajublantirgandi. Taksi haydovchisi qirg'iz qishloqlarini ko'rsatib, qirg'izlar qarang qanaqa yaxshi yashaydi degandi. Nimasidan yaxshi yashaydi? Oddiy uy men uchun deb tuyulganda, lekin tomiga nazar tashlang degan. Tomi shifrli tom. Shifrli tom pishirishdan uy qurilgan. Shunaqa uylar yaxshi yashashlik alomati deb men suhbatdoshim shu narsani keltirib o'tdi. Chegaradan o'tganingizdan keyin, suvga kirib borganingizdan keyin haqiqatan ham o'sha loypaxsadan qurilgan devorlar aholini turmush tarzi ancha qiynashib qo'ygan. Kichkina hududda yashaganligi uchun, hali har tomonlama o'ralib qolgan hududda yashaganligi uchun. Ba'zi joylarda men ko'rdim, suratlarda simtorlar bor. Ya'ni chegara tortilgan simtorlar. Lekin yaylovlarda yo'qmi-da simtorlar? Nima uchun hali ham yaylovlar ustidan kelishmovchiliklar kelib chiqyapti? Mana chorva mollari olib chiqilgandi yaylovga, hali ham o'zaro urushlar bo'lar ekan. Siz borganingizda ko'rdingizmi aniq chegaralarni? Yo'q. Hamma joyda emas. So'xta deyarli hamma qishloqlariga ham borishga harakat qilgandim. G'azno, Tul tomonlaridan boshlab, Qushyor, Sarkanda, Sharqobod tomonlarigacha borganman. Endi shu hattoki So'xta yurganingizda bir kichkina qism bor. Masalan, Qoraqiya qishlog'iga yaqin joylarda nozgina tog'ga chiqib tushadigan joy bor. Shu yerda Qirg'iziston hududidan o'tiladi. Bu baxtli hudud, lekin o'sha aholini ketayotgandek ham shu Qirg'iziston hududi deb aytgan, hech qanaqa to'r yo'q. Lekin aholi yashaydigan joylarda, masalan, chegara bor hududlarda juda ham harbiylashtirilgan va aholini bir chegaradan ikkinchi chegaraga o'tish qiyinlashtirilgan. Lekin hamma hududlarda ham emas. Bir xil hududlar bor, baxtli hududlar bor. Mana o'tgan yili O'zbekiston va Tojikiston delimitatsiya jarayonini tugatgan, demarkatsiya jarayonini ham uje yakuniy etibdi. O'zbekiston va Qirg'iziston o'rtasidagi delimitatsiya jarayoni ham juda ham jadallashtirildi. Shavkat Mirziyoyev hukumatga kelganlardan boshlab 85% hozirgi chegara delimitatsiya qilingan. Lekin o'sha qolgan 15% aynan shu anklavlarga to'g'ri keladi. Hudud baxtli bo'lgandan keyin shunaqangi janjallar kelib chiqishi odatiy holga aylanib qolgan, ya'ni kuni kecha bo'lib o'tgan muammoda ham shu Chashmik kim hududiga tegishlilikdan odatiy kichkina nizodan katta janjalga aylanib ketdi. Xuddi shunday yaylovlar ham shunaqa baxtli hudud hisoblanadi. Kim qaysi hududligini bilib bo'lmaydi. Har ikki tomon bir-birini ayblab janjal keltirib chiqarish mumkin. Rasmiy Toshkent ularning muammolariga quloq tutayotganidan rozi yoki norozi bo'layotganini sezdingizmi siz? Albatta, bu savol berganman, lekin aholi bunaqangi savollarga javob berishga baribir qo'rqadi. Shuning uchun hali ko'proq kuzatib, o'zim xulosa qilish harakatini qilganman. Afsuski, ma'lumotlar yetarli emas. Haliga na hukumat darajasida, na so'z qatlamida men haliga o'zim ham borishim ancha qiyinchilik tug'dirgan. Borib, oddiy odam borib u yerdagi muammolarni o'rganish imkoniyatiga ega emas. Kuzatishlar natijasida shu narsani aytish mumkinki, u yerda muammolarni hal qilish bilmaydi. Iqtisodiyotda haliga rezidual xarakteriga ega, haliga muammo paydo bo'lsa, muammo yechiladi, lekin haliga hech qanaqangi institutsional strukturaviy yondashuv
yechim qabul qilinmayapti. Shu aholini turmushni yengillashtirish. Mana ko'rganingizdek hokim qadam joyini yopaman, Lemurni o'chirib tashlayman xaritadan deyapti. Endi bular hali qo'rqitish, hali aholini ovozini o'chirish qarorlarda bu hani aholining muammosi bunaqangi qarorlarni yengillashmaydi. Qaytanga og'irlashadi. Anklar muammosini hal qilish uchun keng qamrovli tadqiqotlar kerak. Endi fursatdan foydalanib o'zim dardimni aytolay. Inson masalan Yevropadan o'qiyotgan universitetda ham qanaqangi muammolar ko'proq o'rganadi? Qaysi muammo nimaydi? Qaysi muammo o'tkirroq, qaysi muammo jiddiyroq bo'lsa, shuni ko'proq odam o'rganadi. Ko'proq tadqiqotchilar shunga urg'u berishadi. Bizda aksincha, qaysi muammo og'irroq, qaysi muammo qiyinroq bo'layotgan bo'lsa, shu narsa iloji boricha berkitiladi, iloji boricha shu tadqiqotchilar qo'yilmaydi. Agarki shu narsani ochib berib, haliga erkin tadqiqot qilish yoki masalan shu narsalarni kuzatish ochib berilganda, menimcha ancha turli xil yechimlar o'ylab topilgan bo'lardi. Mana hozir aytib o'tishim kerak, men hozirgi aytayotgan o'zimni fikrlarim bu hammasi kuzatuvlar natijasida. Hech qanaqangi chuqur izlanish, chuqur tadqiqot qilganman deya olmayman. Faqat ya'ni yuzaki tomonni o'rgangandirman. Muammoga chuqurroq nazar tashlash imkoni ochib berilish kerak deb o'ylayman. Turli yechimlarni keyin taklif qilsa bo'ladi deb aytdingiz. Shunday yechimlardan biri bu xalqaro tajribadagi yechimlar, aynan Yevropadagisini siz o'rgangansiz, to'g'rimi? Masalan, Shvetsariyadagi, Italiya va Germaniyaning eksklavlarini o'rgangan ekansiz. U yerdagi ahvol qanday? U yerdagi vaziyat qanday? Odamlar u yerda qanday yashashadi? Shu o'tgan yili shu Yevropadagi nima edi? Muvaffaqiyatli yechim topgan anklavlarning misollarini ham o'rgangandim. Gollandiyaning janubida joylashgan Belgiyaning anklavlariga borish tadqiqotim doirasida Gollandiyaning janubida joylashgan Belgiya anklavlariga tashrif buyurgandim. Qiziq tomoni shundaki, shu Gollandiyani hududida 21 ta Belgiyaning anklavi bor va shu 21 ta anklavning ichida yana 8 ta Gollandiyaning anklavi bor. Uylar shunaqangi qiziq joylashganki, shu chegara uyi o'rtasini o'tib ketgan. Endi bu uy qaysi hududga tegishli deydigan bo'lsangiz, bosh eshik qaysi hududda bo'lsa, kirish eshik qaysi hududda bo'lsa, demak o'sha hudud, o'sha uy shu mamlakatniki hisoblanadi. Demarkatsiya jarayoni bajarilmagan, ya'ni hudud chegara qatnaligini bilmagan odamlar va shu Barlin-Nassau, Barlin-Hertog qishloqlari, Barlin-Nassau Gollandiyaning qishlog'i, Barlin-Hertog Belgiyaning qishlog'i. Odamlar qaysi hududda yashayotganini bilmasdan uylar qurish boshlagan, magazinlar qurgan, binolarni qurishgan, chegaraga ahamiyat bermasdan. Keyinchalik demarkatsiya jarayoni shu narsani ma'lum qilganki, uylar boshqa hududda joylashgan, boshqa mamlakatniki deb bo'lib qolgan. Shunaqa kulgili holatlar bo'lgan, demarkatsiya natijasida bir qari ayolning uyi Belgiyada emas, Gollandiyada bo'lib qolgan. Lekin u ayol butun umrini o'zini belgiyalik deb hisoblagan. O'zini belgi fuqarosi bo'lishini xohlagan va arz qilgan, chegarani o'zgartirish imkoni bo'lmaganligi uchun oddiy yechim topishgan, eshikni Gollandiya tomonidan olib Belgiya tomoniga o'rnatishgan va o'sha uy o'z-o'zidan shu uy aholisi, shu uyda yashovchilar hammasi yana belgi fuqarosi bo'lgan. Chunki o'zaro nizo kelib chiqadimi hech? O'zaro nizolar kelib chiqadimi bu borada? Nizolar oldin bo'lgan. Oddiy misol, mana shu maktab o'quvchilari tomonidan ham juda ham ko'p ishkallar bo'lib turgan. Ular munitsipaliteti, hokimiyati buni oddiy yechim topishgan. Gollandiya o'quvchilari abedgacha, tushlikkacha o'qiydi. Belgiyaliklar tushlikdan keyin o'qiydi. Demak, ikkita maktab o'quvchilarining bo'sh vaqti bir-biriga to'g'ri kelib qolmagan. Boshqa muammolar, boshqa mojarolar ham bo'lib turgan, lekin bu mojarolarni yo'q bo'lib ketishiga shu ikkala mamlakatni Yevropa ittifoqiga kirishi bo'lgan. Shu Yevropa ittifoqiga kirgandan keyin bu muammolar endi baribir bitta hudud bo'lganligi uchun, bitta Yevro muhiti bo'lganligi uchun unaqa muammolar hozirgi kunda yo'q. Lekin shunda ham Belgiyani va Gollandiyani qonunchiligi biroz farq qiladi. Belgiyada sigaret va tamaki mahsulotlari va alkogol mahsulotlari sotish bo'yicha qoidalar boshqacharoq, Gollandiyada boshqacharoq. Shuning uchun ham gollandiyaliklar ko'chani kesib o'tib, yoki masalan qo'shni uyga, Gollandiya tomoniga o'tib sigaret sotib oladi, masalan boshqa pirotexnik vositalarni sotib olishi mumkin. Endi bu o'ziga xos joy, Yevropa ittifoqi hududidagi kichkina anklavlar, bitta hudud ichidagi. Lekin Shvetsariya hududida ham anklavlar bor. Shvetsariya, bilasiz, Yevropa ittifoqiga a'zo emas,
Shvetsariyada ham Germaniyani anklavi bor, Büsingen degan va Italiyani Campione de Italia degan anklavlari bor. Ularga ham bormisiz? U yerga yo'q, borishga muvaffaq bo'lmadim, lekin telefon orqali gaplashganman hokimi bilan, shu Büsingen Germaniyani Shvetsariyaning ichidagi anklavini hokimi bilan telefon orqali gaplashganim, juda ham samimiy do'stona suhbat bo'lgandi. Taklif qilgan bayramiga, bayramda ishtirok etish taklif qilgan, lekin afsuski men bora olmadim u yerga. Yevropa va O'rta Osiyodagi anklavlarning o'rtasidagi farq shundaki, nafaqat chegarada, nafaqat hududlarda, balki hokimiyatni ishlashda ham ko'rishingiz mumkin. Gollandiya va o'sha Belgiya anklavlariga telefon qilganimda, telefon orqali gaplashdim va ular meni taklif qildi. Keyin birga anaqa suhbat qilamiz deb borganda shu Belgiya to'xtamani hokimiyatdan farq qiladi ular. Keskin farq qiladi. Endi ularda endi aslan insonlarga xizmat ko'rsatish, insonlarning hayotini yaxshilashga qaratilgan ularning barcha harakatlari. O'sha biz Yevropa ittifoqi haqida gapirdik hozir. Mana Belgiya bilan Gollandiya ikkovi ham Yevropa ittifoqiga kirgani uchun u yerda hozir chegara muammolari deyarli yo'q, chunki ikkovi ham bitta ittifoqning ichida joylashgan. Lekin Shvetsariya alohida bu Yevropa ittifoqiga kirmagan, Schengen hududiga kirmagan va shuning uchun uning chegaralari bor. Va ayni damda Germaniyaning eksklavi Shvetsariyada joylashgan, Italiyaniki ham Shvetsariyada joylashgan. Bilishimcha, hatto mana Germaniyaning Shvetsariya ichidagi eksklavida hatto ham yevro, ham Shvetsariya franki bilan to'lasangiz bo'ladi, nimadir sotib olmoqchi bo'lsangiz. Va ikkita telefon liniyasi bor. Shvetsariya kodi bilan telefon qilsangiz bo'ladi yoki Germaniya kodi bilan, ya'ni o'zaro kelishib olishganda o'rtada chegara bo'lsa ham. Mana shulardan nimalarni o'rgansa bo'ladi So'xda yoki boshqa Markaziy Osiyodagi anklavlarda. Bizda hali retorikada aytiladiki, chegara ko'rinmas chegaralar, insonlar o'rtasidagi hali bordi keldi bor deyshadi. Aslida chegara aynan ko'rinadigan bo'lishi kerak. Shu Yevropadagi borib shu narsaga iqror bo'ldimki, chegara ko'rinadigan bo'lishi kerak ekan. Shu Germaniyaning Shvetsariyadagi eksklavida ham, Gollandiya va Belgiya anklavlarida ham aynan shu chegaralar ko'rinib turadi. Va bu ko'rinadigan chegaralarni hattoki o'sha Gollandiya va Belgiya qishloqlari bu narsani turistik mahsulotga aylantirgan. Hech narsa yo'q, u yerda oddiy qishloqlar, dengiz yo'q, tog'lari yo'q, dam oladigan joylari yo'q. Lekin odamlar kelib shu chegarani oldirasmi tushadi. Chegarani ko'rinadigan bo'lishi bu hech qanaqa mojaroga olib kelmaydi, hech qanaqa bahslar yo'q. Chegara mana shu yer qaysi hududga tegishli to'g'risidagi bahslar bo'lmaydi va shuning uchun ham ko'plab mojarolarni oldini olib qolish mumkin. Bizning Markaziy Osiyodagi eksklavlar va anklavlar muammolarni yechish uchun Yevropadan nimani o'rgansa bo'ladi? Aynan qanday usullarni aytaylik? Eng asosiy 3-ta usul qanday nimalarni o'rgansa bo'ladi? Endi O'rta Osiyo bilan Yevropani taqqoslar bir tomondan noto'g'ri bo'lsa kerak, chunki haliga Yevropa iqtisodiy jihatdan rivojlangan, keyin bitta ittifoq a'zolari ko'p mamlakatlar. Lekin bir narsani o'rgansa bo'ladi, bu muammolarni so'xni muammosi yechim yo'q muammo emas. Demak, shu optimizmni o'rgansa bo'ladi. Barcha muammolarni yechim topsa bo'ladi, lekin shuni muammolarni yechim topish uchun har xil modellarni o'rganib ko'rish kerak. O'z O'rta Osiyoning hududidagi anklavlarni o'zidan kelib chiqib, O'rta Osiyodagi anklavlardagi sharoitdan kelib chiqib yechimlarni izlasa bo'ladi. Yevropa ittifoqi Markaziy Osiyoga kirib ham bu muammolarni yechishga yordam bersa bo'ladi deb, ya'ni ilmiy tadqiqot ishingizni asosiy mujdasi ham shu bo'lganda, shunday emasmi? O'shanda nima nazarda tutgandingiz shunday deganda? Yevropa ittifoqining O'rta Osiyodagi BOMCA degan loyihasi bor, ya'ni Border Management Program in Central Asia degan. Aynan chegara masalalari bo'yicha O'rta Osiyo mamlakatlari bilan 5 ta O'rta Osiyo mamlakatlari bilan hamkorlik qiladi Yevropa ittifoqi. Men taklif qilganimki, shu BOMCA loyihasini sal kengaytirib, anklavlardagi chegara masalalarini ham qo'shsak, ham Yevropa ittifoqining tajribasini o'rganib bo'lardik. Tajribasini o'rganib shu anklavlarga qo'llagan bo'lardik. Bosh taklifim shundan iborat ediki, endi o'tgan yil xabaringiz bor, Yevropa ittifoqining O'rta Osiyo bo'yicha yangi strategiyasi qabul qilingan. Shu strategiyada asosiy urg'u berilgan narsa bu hamkorlik bo'ladi. Ya'ni hamkorlik nafaqat O'rta Osiyo bilan Yevropa ittifoqi o'rtasidagi hamkorlik, balki O'rta Osiyo ichidagi hamkorlikni mustahkamlash uchun Yevropa ittifoqi juda ham katta ko'mak bermoqchi edi. Ya'ni shu O'rta Osiyodagi integratsion jarayonlarni amalga oshirish uchun. Yana shu narsani aytib o'tish kerakki, shu Gollandiya va Belgiyadagi anklavlar
shu Bardan asoslarida Hertog degan anklavlar Yevropa ittifoqini tashkil qilish uchun kichkina laboratoriya sifatida ham ishlatilgan. Bu yerda har xil qonunchiliklar tatbiq qilinib, ulardan keyin Yevropa ittifoqi uchun kerakli qonunlar ishlab chiqilgan. Yevropa ittifoqidagi anklavlar muammosini hal qilish bo'yicha tajribasi, shuningdek Yevropa ittifoqining O'rta Osiyodagi chegaralari bo'yicha yetgan bilimlarini inobatga olgan holda o'ylaymanki, juda ham foydali bir loyiha amalga oshirsa bo'lardi. Belgiya anklavi hokimiyatiga tashrif buyurganda, o'sha qishloqda anklavlar muammosini o'rganadigan tarixchi ham bor ekan. O'sha qishloqlar tarixini o'rganadigan o'sha odamni ham chaqirishdi. Keyinchalik bildim nima uchun chaqirganligini. Bu odam O'rta Osiyo anklavlarini ham o'rgangan ekan. So'x shohmardonlar to'g'risida ikkita maqolasi chiqqan. Afsuski, u ham bormoqchi bo'lgan, bora olmagan. Aytish bo'yicha dunyodagi deyarli ko'plab anklavlarga tashrif buyurgan, ulardagi muammolarni o'rgangan va o'zidagi Yevropa tajribasini ulardan ulashgan, lekin O'rta Osiyoga yetib bora olmagan, chunki aytib o'tgandek, juda ham murakkab jarayonlar orqali o'tish kerak bo'lardi. Hozirgi kunda mamlakatlar o'rtasida har xil nizolar kelib chiqyapti, bir-birini ayblov holatlari keladi. Betaraf tashkilot ham qatnashdi. O'zaro haligi ayblashlar, o'zaro nizolar menimcha sal kamroq bo'lardi. Men aytmoqchi emasman, haligi uchinchi tomon bizni ikki tomonlama yoki bo'lsa mahalliy muammolarga aralashish to'g'risida gap ketmayapti, chunki bu hech qanaqangi ularda delimitatsiya jarayonlarga hech aralashmaydi. Hamkorlikni targ'ib qilish maqsadida Yevropa ittifoqidagi rejimlarni o'rganishga avanur bo'lardi. Xurshid, katta rahmat sizga suhbat uchun.